assalomu alaykum qadrli do'stlar kanalimizga xush kelibsizlar e, bugun gaplashadigan mavzuyimiz e, bolalarda gijja kasalliklari ya'ni bolalarda parazitar kasalliklarni xillari e, belgilari davolash va e, onalarga tavsiya tavsiyalar va boshqalar haqida bo'ladi tayyor bo'lsanglar e, boshladik bolalarda parazitar kasalliklar ulardan biri siz gaplashadiganimiz bu askaridoz haqida gaplashamiz bolalarda askaridoz parazitar kasallik bo'lib bolalarga yumaloq chuvalchang ya'ni askaridalarning yuqishi natijasida kelib chiqadi bolalarda askaridoz holsizlik isitma mahalliy allergik reaksiyalar yo'tal abdominal va astenovegetativ asteno sindromlar hazm qilish bilan bog'liq muammolar hamda tana vaznini kamayishi kabi belgilar bilan namoyon bo'ladi bolalarda askaridoz diagnostikasi klinik epidemiologik natijalar umumiy qon tahlili serologik tekshiruvlar gelmenti tuxumlarni aniqlash uchun nafas tekshiruvlarini o'z ichiga oladi askaridoz holatini davolash uchun bolalarga antigelmin preparatlari buyuriladi askaridoz gidji infeksiyalari orasida ya'ni gelmentozlar orasida eng ko'p tarqalgan parazitar kasalliklardan biri hisoblanadi kasallikni yumaloq chuvalchanglar turkumiga kiruvchi askarius uh, lumbricoides uh, paraziti keltirib chiqaradi asosiy kasallanadigan organizm kichik yoshdagi bolalar hisoblanadi bolalarda askaridoz qo'zg'atuvchisi inson askaridasi yoysimon shaklda bo'lib oqish pushti rangli va ancha katta o'lchamga ega bo'ladi urg'ochi askaridani uzunligi qirq santimetrgacha erkak esa yigirma besh santimetrgacha yetishi mumkin askarida bola organizmida turli xil a'zolarda parazitlik qilishi mumkin ammo parazit o'z hayot faoliyati davomida asosan ingichka ichakda o'zini faoliyatini o'tkazadi bolalarda askaridoz kasalligi antropanoz antroponozgelminoz ge, e, guruhiga kiradi e, gelmintni yagona biologik xo'jayini inson hisoblanadi ya'ni oraliq xo'jayini yo'q tuxumlarning yetilishi esa tuproqda amalga oshadi bolalarda askaridoz sabablari va patogen askarida tuxumlari tuproqqa kasal inson organizmi tomonidan tushadi yetilgan askaridalar tashqi muhitda yashash qobiliyatiga ega emas ularni tuxumlari esa tuproqda bir necha yillar davomida saqlanib qolishi mumkin bolalarning askarida bilan zararlanishi fekal oral yo'l bilan amalga oshadi ya'ni bolalar askarida tuxumlarini yutgan vaqtda bolaga yuqadi kasallikni eng ko'p tarqaladigan vaqti bahor yoz mavsumi hisoblanadi chunki bu vaqtda bolalar sanitariya gigiyena qoidalariga kam amal qiladi tuproq va o't o'lalar bilan ko'p kontaktda bo'ladi misol uchun sayr qilish vaqtida bolalar qumli mana shu maydonchalarda o'ynagan vaqtda hamda yoz oylarida bolalar meva va sabzavot mahsulotlarini ko'katlarni ko'p iste'mol qilganligi va qaynatilmagan suvlarni ichganligi sababli bolalarga yuqadi askaridani hayot sikli bir necha davrlarni o'z ichiga oladi ichakka tushgan askarida yetilgan askarida tuxumlaridan lichinka chiqadi bu lichinka ichak shilliq qavatlaridan o'tib darvoza venasiga tushadi va ve qon oqimi bilan birgalikda harakatlanib jigar o't qopi yurak o'ng qorinchasi o'pka va bronxlarga tarqaladi bola yo'talgan vaqtda balg'am bilan lichinkalar og'iz bo'shlig'iga o'tadi va lichinkalar so'lagi orqali yana qayta yutiladi lichinkalar yana ichakka qaytib tushadi yutilgandan keyin va bu vaqtda ular jinsiy ko'payish qobiliyatiga ega bo'ladi buni shunday tushunishimiz kerakki mana shu ichakka -ke tushgandan keyin qon oqimi orqali organizmda aylanib yana qaytadan so'lakdan keyin ichakka -ke tushgandan keyin bular voyaga yetib bo'lgan bo'ladi va mana shu vaqtda jinsiy ko'payish qobiliyatiga ega bo'ladi askarida tuxumi bola organizmiga tushib to yetilgunga qadar ikki yarim uch oy vaqt o'tadi bu muddat kasallikni erta migratsion bosqichi deb yuritiladi kechki ichak bosqichida askaridalar yetilgan va jinsiy ko'payish qobiliyatiga demak ega bo'ladi bir sutka davomida urg'ochi askaridalar 250 mingtagacha yetilmagan tuxum qo'yishi mumkin va ular najas orqali bemor organizmidan shu bola organizmidan tashqariga chiqariladi Ye yetilgan askaridalarning yashash muddati 12 oydan oshmaydi so'ngra ular nobud bo'ladi yangi lichinkalar avlodi o'sha organizmni o'zida rivojlana olmaydi e, askarida askaridoz davolanmagan holatda ham bir yil ichida butunlay yo'qolib ketadi albatta shu vaqt ichida bola qayta zararlanmaydigan bo'lsa hop endi bolalarda askaridozni belgilari bolalarda askaridoz kam miqdorda yuqqan bo'lsa yashirin holda ketishi mumkin ba'zida askaridoz belgilari yaqqol namoyon bo'ladi bola zararlangandan keyin 1 hafta davomida intoksikatsion va allergik belgilar yuzaga chiqadi ya'ni erta migratsion bosqichda bolada umumiy holsizlik tana haroratini ko'tarilishi 38 darajagacha to'sh ortida og'riq allergik toshmalar va teri qichishi quruq yoki shilliq balg'amli yo'tal ba'zida plevrit belgilari kuzatilishi mumkin kasallik davomida bola jigari taloq va limfa tugunlari kattalashishi ham kelib chiqadi bu gepata splenamegaliya deyiladi hop askaridoz ichak bosqichida hazm qilish bilan bog'liq muammolar kelib chiqadi askaridoz ichakda bo'lsa oshqozon kislotalik muhitini kamayishi va fermentlar faolligini pasayishi ovqat mahsulotlari hazm bo'lishi qiyinlashuvi ozuqaviy mahsulotlar so'rilishi qiyinlashuvi yuzaga chiqadi bola doimiy qorin og'rishi ya'ni abdominal sindromga tushadi ishtahani i̇şte pasayishi ba'zida ovqat mahsulotlarini ta'sirida bolada ko'ngil aynish holati so'lak ajralishini ko'payishi ayrim mahsulotlarni ko'tara olmaslik va meteorizm ya'ni qorinning dam bo'lishi ich ketishi tana vaznining pasayishi tez tez shamollash kabi holatlardan bola aziyat chekadi bolalarda askaridozga xos bo'lgan nerv tizimi bilan bog'liq muammolardan astero vegetativ belgilar masalan tez charchab qolish xotirani pasayishi qo'zg'aluvchanlik uyqu bezovtaligi vistibulyar kamchiliklar giperkinez va epileptik talvasalar yuzaga kelishi mumkin bu belgilar edi bolalarda askaridozni asoratlari bolalarda askaridoz o'zidan keyin qoladigan asoratlari xavfli hisoblanadi chunki o'sha organizmda rivojlangandan keyin albatta bu a, parazit hayot kechirish natijasida organizmni organlariga salbiy ta'sir ko'rsatadi shuning uchun undan keyin qoladigan asoratlar xavfli bo'ladi askarida lichinkalari turli xil a'zolar va qon tomirlar de devorida mexanik o'zgarishlar o'choqli yoki kam hajmli qon quyilishlari yallig'lanish infiltratlari jigar ichak o'pka to'qimasi perforatsiyasi va e, mikronekrozlar kabi holatlarga ge, olib kelishi mumkin askaridalarning lichinkalari va yetilgan shakllari hayot faoliyat mahsulotlari organizmga kuchli toksik va allergik ta'sir ko'rsatadi bolalarda askaridoz organizm umumiy sezuvchanligi va yaqqol namoyon bo'ladigan mahalliy allergik reaksiyalarni kelib chiqishiga sabab bo'ladi og'ir holatlarda eshak emi va astmatik bo'g'ilish ham yuzaga chiqishi mumkin bolalarda askaridoz oqibatida disbakterioz rivojlanishi immun tizimi pasayishi turli xil infeksiyalar yuqish ehtimolini oshirib yuboradi pediatriya sohasida askaridoz holatlari profilaktik emlashlarga qarshi ko'rsatma bo'la oladi chunki bunday holatlarda vaksinalarni samarasi pasayib ketadi askaridalarni ko'plab yuqishi va rivojlanishi natijasida bolalarda mexanik yoki abturatsion ichak tutilishi o't yo'llari va chuvalchangsimon o'simtani abturatsiyasi kelib chiqadi buni natijasida mexanik sariqlik o'tkir apendisit belgilari olangit xolestitsit pankreatit rivojlanishi mumkin askaridozni endemik o'choqlarda kasallangan bolalarda og'ir kechuvchi pnevmoniya ya'ni zottiljam ko'rinishida asoratlanishi va uni oqibati o'lim bilan yakunlanishi ham ya, mumkin askaridozni diagnostikasi bolalarda askaridoz kasalligini erta bosqichlari klinik epidemiologik ma'lumotlar va qo'shimcha belgilar masalan umumiy qon tahlilida leykositoz va eozinofiliya holati balg'am mikroskopik tekshiruvida parazit lichinkalari topilishi o'pka rentgenogrammasida azinofil infiltrat soyalari ko'rinishiga asoslanib tashxis qo'yiladi askaridoz diagnostikasida serologik tekshiruv usullari askarida trik lichinkalarga bo'lgan reaksiya askaridaga qarshi antitela mana shu reaksiyasini va boshqalarni tekshirishga asoslangan hozirgi kunda bu keng tarqalmagan bolalarda askaridozni aniq tashxislash bola zararlangandan so'ng uch oy o'tib aniqlash mumkin bunda askarida lichinkalari yetilgan jinsiy ko'payish qobiliyatiga ega va ichak bosqichiga o'tgan bo'ladi bunday holatda parazit tuxumlarini aniqlash maqsadida najas labaratory tekshiruvlari o'tkazish kerak bo'ladi ba'zi holatlarda askaridani yetilgan shakllari ichak va ko'krak qafas sohasini rentgenografiya tekshiruvi orqali ko'rinishi ham aniqlash mumkin bundan tashqari endoskopik tekshiruvlar va jarrohlik aralashuvi ham askaridoz kasalligi diagnostikasida aniq ma'lumotlarni beradi bu jarayon bolalar gastroenterologiyasi bo'limlarida amalga oshiriladi bolalarda askaridozni davosi bu ma'lumotlar asosan mana shu shifokorlar uchun tegishli buni o'sha o'zinglar uyda mustaqil qilib ko'rishni tavsiya bermaymiz askaridoz tashxis qo'yilgan bolalarda antigelmintlar medikamentoz davo muolajalari orqali al o'tkaziladi preparat turi va uni dozasi pediatr yoki bolalar infeksionisti tomonidan buyurilishi kerak bunda kasallikni og'ir darajasi va bosqichi inobatga olinadi albatta askaridozni erta migratsion bosqichida desensibilizatsiyalovchi va antigelmint vositalar qo'llaniladi misol uchun tiabendazol mebendazol preparatlari va undan tashqari albendazol preparatlari qo'llaniladi bular nematodalarga qarshi keng spektrli ta'sir ko'rsatadi o'pkadagi muammolarni bartaraf etish uchun bronxialitik va kortikosteroid garmonlari buyuriladi bolalarda askaridozni ichak bosqichida shifokor ko'rsatmasiga binoan levamizol bir marotaba qabul qilishga parantel bir marotaba qabul qilishga undan tashqari puperizin va mebendazol ikki yoshdan katta bolalarga ayniqsa ko'p miqdorda parazit yuqqan bo'lsa buyuriladi ushbu vositalar bilan davolanganda davo samarasi sakson yuz foizni tashkil etadi davo muolajalari olib e, borilgandan so'ng bir oy o'tib bola qayta tekshiruvlardan o'tkazilishi shart bu muolajalarni tayyorlashda shifokor va gelmitolog bolani individual holatdan kelib chiqib bu muolajalarni tayyorlaydi ya'ni uy sharoitida qo'llashni tavsiya qilinmaydi bolalarda askaridoz oqibati va profilaktikasi askaridoz kasalligi bolalarda asoratsiz kechgan holatlarda antigelmin preparatlar yordamida to'liq davolanadi va bolada hech qanday asorat qolmaydi kasallik asoratlanadigan bo'lsa kelib chiqadigan o'zgarishlarni og'irlik darajasiga qarab dori preparatlari buyuriladi bolalarda askaridozni birlamchi profilaktikasida bola shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya etishi ikkilamchi profilaktikasida umumiy sanitar gigiyena chora tadbirlar o'tkazish ishlari amalga oshirilishi kerak bularga masalan tuproq va suv havzalarini najos ifloslanishdan saqlash askaridoz bilan zararlangan baliqlarni aniqlash va ularni davolash va undan tashqari aholini ogohlantirish kabi ishlar kiradi gijja gel kasalliklari gelio uy sharoitida qanday aniqlash mumkin bu asosan onalar uchun aytiladigan ma'lumot gijja kasalliklarini uy sharoitida kasallikni klinik belgisiga qarab aniqlash mumkin E, hozir aytadigan ma'lumotlarimiz mana shu gijja kasalliklarini ko'p uchraydiganlar haqida bo'ladi birinchisi ostrisa yoki enterobioz bilan zararlanish belgilari qichishish anal teshik atrofida va jinsiy organlarda asosan kechqurun kuzatiladi ishtaha pasayishi xotira pasayishi bosh og'rig'i yuzdagi oq ok dog'lar uyquni buzilishi kuchli qichish tufayli uyqu buziladi tishni g'ichirlatish uyqu paytida qorinda og'riq asosan kindik atrofida kuchsiz bo'ladi og'iz qurishi ich ketishi enurez va vulvo vagnit asosan bu qiz bolalarda amalga oshiriadi yuzaga keladi ho'p ikkinchi mana shu parazit germintlarni ikkinchisi hozirgina aytib o'tgan askaridoz bilan zararlanish belgilari askaridoz bilan zararlanganda bolada nimalar bo'ladi ishtaha i̇şte pasayishi ozib ketish istima davri ravishda ich ketishi yoki qotishi ko'ngil aynishi qusish qorinda og'riq asosan kindik atrofida va qovurg'a ostida qo'zg'aluvchanlik tez charchash bosh og'rig'i uyqu buzilishi tishni g'ichirlatishi uyqu paytida anemiya ko'p so'lak ajralishi va soch to'kilishi ho bolalarda so'lak oqishi ham gijja ya'ni askaridoz kasalligini belgisi bo'lishi mumkin bunda aniqlash uchun qon yoki ertalabki najasni laborator tekshirish kerak bo'ladi gijja kasalligi tasdiqlangandan so'ng gelmintolog yoki pediatr ko'rigi olib borilishi e, ko'rigiga olib e, borish maqsadga muvofiq bo'ladi chunki gijja kasalligi anemiyaga sabab bo'ladi bu esa boshqa oqibatlarni yana yuzaga keltirishi mumkin gijja kasalliklari ko'pincha yurishni boshlagan bolalarda va bog'chaga boradigan bolalar orasida ko'p uchraydi kasallikni oldini olishni yagona usuli bu o'sha shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish va bolani mana shu shaxsiy gigiyena qoidalariga o'rgatish hisoblanadi hop nima e, uchun ayollar va bolalar organizmida temir moddasi yetishmaydi deganda mana shu e, <coughs> parazit gelmintlardi asosiy sabab qilib ko'rsatishadi misol uchun shu bolalarni temir yetishhig asosiy sababi onasi homiladorlik va emizish davrida kam qon bo'lishi bola chala yoki vazn e, kam vazn bilan tug'ilishi uni ko'krak suti bilan boqilmaganligi tez tez kasallanishi surunkali infeksiyalar va mana shu gijjalar va noto'g'ri ovqatlanish tufayli yuzaga keladi mana shu tariqa bolalarda gijja rivojlanishi mumkin e, parazitar gelmintlar haqida berib o'tadigan ma'lumotlarimiz asosiylari mana shulardan iborat edi e'tiboringlar uchun rahmat kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar keyingi video darsliklarda ko'rishguncha sog' bo'linglar